Quruxon yoki uning muxlislari aytmoqchi, Qirol Xon tasodifan yulduzga aylangan. Teatr aktyori hech qachon o'zini katta ekranda tasavvur etmagandi. U 1992-yili Devona filmidagi oshiq qahramonni o'ynab tilga tushgan. Noma'lum bir san'atkorning kutilmagan mahorati hind tomoshabinlarini mahliyo etadi va shu asno Shohrux Xon uchun Bollywood shohsupasiga yo'l ochiladi. Biroq yillar davomida Shohrux Xon o'z mahoratini oshirish uchun goh kulguli, goh salbiy qahramonlarni o'ynab keladi. U Bozigar, Karan Arjun, Kabi Xushu Kabi G'am, Kalxo Naho kabi filmlarda gavdalantirgan qahramonlari orqali millionlab tomoshabinlar mehrini qozondi. Ko'p milliard dollarlik hind kinosiga qo'shgan hissasi uchun 2005-yili Shohrux Xonga Hindistonning Padma Shri mukofoti berilgan. U xayriya amallari bilan ham dunyoga tanilgan. Shohrux Xon Hindistonda ayollar va bolalar huquqlarining faol himoyachisi. Uning yana bir qiziqishi bu kriket. Hindistondagi eng muvaffaqiyatli klublardan birining egasi hamdir. Dehlilik oddiy oiladan chiqqan Shohrux Xon film sanoatida biron tanish bilish yoki qarindosh urug'siz ulkan yutuqlarga erishdi hamda xalqaro yulduz darajasiga yetdi. Uni dunyoning turli burchaklarida turfa avlod vakillari sevishadi va qadrlashadi.